Qarsak javob qilinglar. Muhammad Sodiq. Turing, turing, turing. O'zimizni milliy kiyim, Kingston, mana shu kiyimlar aloqalarimni shu bola qilib bergan. Rahmat, do'stim. Va 3 kundan beri Farg'ona dadam bilan onam kelishi kerak edi. Dadam kasalligi uchun 3 kundan beri onamga telefon qilib, sahnada hammani oldida hol ahvol so'rayap turdim. Bugun Xudoga shukr mana onam keldi, yetib keldi. Acham, acha, onam onasi. Havocha va onam. Ona rahmat. Shunday qo'yib, zo'rg'a chiqdim. Acha, acham bugun 97 ga kirdi. Acha. Rahmat. Rahmat. Yaxshimisiz? 97 ga kirdi. Maktabni bitirishganini 80 yilligiga yaqinda olib borib kelgin dedi. 5 minutda chiqdi. Ha, desam, mendan boshqa hech kim kelmabdi. Acham ajoyib. Yomg'ir yog'yapsa, qarang, yomg'irda pishgan pishganlar uzilib tushyapti deydi.